Assalamu alaykum hörmətli görürmənlər. Şərq Türkistan avazının gündəlik xəbərlərini görüşünlə qarşılayırıq. Organ sodisi o çox milli qırğınçılıqdır. Dünya Uyğur Ayollar Birliyi tərəfindən uyuşturulğan Ümid Yulduzları fəaliyyəti muvaffəqiyyətli axırlaşdı. Amerika Xitayning 5 xil məhsulotlarga tutub qilish buyruğu e'lon qildi. Azərbaycan Baku azadlığının 102 illigini təbrikledi. Şərq Türkistandakı Sirliq göl, Sayram gölü. Tövəndə diqqətinizə xəbərlərimizin təfsili məzmunlarını göstəririk. Şərqi Türkistan sürgün hökumətinin baş ministeri Salih Xudoyer, Amerikalik yazğıcı Erik Mitakas radio programmasının riyasətçisi Erik Mitakasның ziyaretini qəbul qılğanda Xitay Kommunist hakimiyyətinin Uyğurlar qaratqan organ sodisi toğrusida sorğan suallarga cavab berib, ularning qilayotgani aytib roşanki, irqiy qirg'inchilikdir dedi. O, Xitay hakimiyyətinin Şərq Türkistan yürgüzüyotgan organ sodisi ustida nihoyat təfsili to'xtalib, Xitay hakimiyyəti Falun Gong, Tibet, Uyğur qatorliq xalqlarni qonunsiz bostırıb, ularning ishki organlarini planliq, sistemalik, tashkillik holda organ sodisi bozori ichib, buningdan nihoyat cho'ng naf olmoqda. Olubmi lagerlardagi Uyg'urlarning ishki a'zolarini atalmish halol organ sifatida musulmon allarga setib cho'ng bozor ochmoqda. Uningdan boshqa Xitoy kommunist hokimiyatining norisida bolalarni ota-onalaridan ayirib yetim qilish, jazo lagerdagilarni qo'l ish qilib ishlatish va ayollarni tug'utdan cheklash qatorliq qabih jinoyatini fosh qildi. Dünya Uyghur Ayollar Birliği 18 apreldan 18 iyungacha bo'lgan aralıqda, ya'ni butun dunyoga Xitoy virusi tarqalib, insonlar majbur uylarga qamalib, dahshatlik va tashvishli paytlarni boshdan kechirayotganda, muhojirat yashayotgan Uyg'ur jamoati orasida Umid Yulduzlari faoliyat o'tkazdi. Dunyoning har qaysi joylaridagi Uyg'ur farzandlarimizning qatnashishi bilan xalqaro unsiy videolik ko'rinish musobaqasini uyushtirgan. Xitoy Şərq Türkistanda har xil razil vositalar orqali Uyg'ur xalqiga qattiq zulm qilish bilan irqiy qirg'inchilik mahkum qilinayotgan Uyg'ur ona tili va madaniyati jiddiy yo'qotish girdobida turmoqda. Dünya Uyghur Ayollar Birliği bola tarbiyasi, bo'libmi Uyg'ur ona tilini saqlab qolish va kelajak vatanimizning egilari bo'lgan farzandlarimizning talant, qiziqishlarini bayqash ham rag'batlantirish, Uyg'urlikdan faxrlanish, shundaqla g'ururlantirish va mush ig'ir kunlarda xalqimizga bir ilhom, kuch, ruhiy ozuq berish maqsadida Umid Yulduzlari musobaqasini uyushtirgan. Shundaqla muhojirat yashayotgan Uyg'urlarning qizg'in olqishiga erishgan. Umid Yulduzlari faoliyati farzandlarimiz uchun birinchi qitimliq xalqaro musobaqa bo'lg'achqa, zo'r tirishchanlik va qizg'inlik bilan o'zlarining yozgan she'r maqollari, atoqliq Uyg'ur shoir yozuvchilarimizning asarlarini o'qish, qo'l hunar san'at ijodiyatlari, shundaqla tantarbiya sohasida erishgan natijalarni avatish orqali musobaqa uyushtiruvchilarni hayajonga soldi. Farzandlarimiz haqiqatan qobiliyatli va talantli. Dünya Uyghur Ayollar Birliği musobaqa guruhi musobaqaga qatnashgan 10 davlatdan, ya'ni Turkiya, Germaniya, Shvetsiya, Fransiya, Belgiya, Gollandiya, Amerika, Qozog'iston, Qirg'iziston qatorliq davlatlardan yo'llangan 200 dan ortiq videosini ko'rinishlarini YouTube kanaliga chiqardi. Dünya Uyghur Ayollar Birliği boshchiligida 22 nafar baholag'uchi odillik va onalik qalbi bilan farzandlarimizning qobiliyatiga qarab baholab, 9 kategoriya bo'yicha Turkiyadan 27 nafar, Yevropa va Amerikadan 28 nafar, O'rta Osiyo bo'yicha 46 nafar farzandni mukofotlash qaror qilindi. Navbatda Xitoy virusi sababli mukofotlash faoliyati kechiktirildi. Amerika Davlat bexatarlik ministerligi, Tamojna va chegara qo'g'dash ministerligi Xitoyning Sharq Turkiston Uyg'urlarining kishilik huquqiga daxl taruz qilganlik sababidan Sharq Turkistondagi ba'zi mahsulotlarning import qilinishiga qarata 5 turlik cheklash buyrug'i chiqarganligini e'lon qildi. Bu cheklama Amerikaga kiyim-kechak va boshqa paxta mahsulotlarini eksport qiladigan 5 ishlab chiqaruvchi o'rin, shundaqla kompyuter zapchaslari va sun'iy chosh mahsulotlarini o'z ichiga oladi. Amerika Davlat bexatarlik ministerligining muvaqqat kotibi Kenneth Kochilli taratqularga bu favqulodda kishilik huquq dafsanchiligiga qarata Amerika favqulodda inkos qaytarish kerak. Davlat bexatarlik ministerligi Xitoy hukumatining Amerikaga eksport qilmoqchi bo'layotgan tovarlarni ishlab chiqarishga ishlatiladigan qonunsiz va odamiysiz majburiyat amgikiga zarba beryapti. O'zgacha alohidlik ega bo'lg'achqa, Amerika hukumati butkul Sharq Turkiston rayonidagi tovarlarga cheklama qo'yish qilmaslik to'g'risida texmi ko'p qonuniy analiz etmoqda. Shundaq deyishga bo'ldiki, cheklash buyrug'i yo'l qo'yilgandan keyin o'zliksiz davomlashadi degan. Amerika Tamojna va chegara qo'g'dash ministerligining bayonotida cheklama qo'yilgan ishlab chiqaruvchilar va o'rinlar tovandikilarni o'z ichiga oladi. Birinchi, atalmish Xinjiang Uyg'ur avtonom rayoni Lob nahiyasi 4-kasbiy mahorat tarbiyalash markazining emgak kuchi bilan ishlangan barliq mahsulotlari. Ikkinchi, atalmish Xinjiang Uyg'ur avtonom rayoni Lob nahiyalik chosh mahsulotlari sanoat rayonida yasalgan sun'iy chosh mahsulotlari. Uchinchi, atalmish Xinjiang Xitoy Juvan kiyim-kechak ishlab chiqarish cheklik shirkati va Baodong Lui Shuzida savdo cheklik shirkati ishlab chiqargan kiyim-kechak. 4.
Xitoyning atalmış Şinjan Uyg'ur Abnum rayoni Şinjan Junxar paxta pishiqlab ishlash cheklik shirkatining mahsulotlari. 5. Xitoyning Anhui o'lkasi Hefei Pentland uchur texnik shirkati ishlab chiqargan kompyuter zapchaslar qatorliqlar. Azerbaycan prezidenti İlham Aliyev Bakuning Kavkaz İslam Armiyasi tarafidan ozod qilinganligining 102 yilligini tabrikladi. 15 sentabrda Baku Türk şehitgahligida o'tkazilgan marosimga Turkiyaning Baku elchisi Erkan O'zuran, harbiy ishlar maslahatchisi Berigida komandiri İsmail Haqqi Köseali va Azerbaycan harbiy doiralari qatnashdi. Azerbaycan prezidenti İlham Aliyev Bakuning Kavkaz İslam Armiyasi tarafidan Armani va Bolshevik shakllardan ozod qilinganligining 102 yilligini tabriklash munosabati bilan Cumhur raisi Recep Tayyip Erdo'g'onga maktub yo'lladi. Aliyev maktubida qarindosh davlat Turkiyaning buningdan 102 yil burun turli qiyinchiliklarga qaramay Azerbaycandan yordamini aymaganligini, Bakuning ozod qilgan Nuri Pasha qo'mondonligidagi Kavkaz Islom armiyasi shehidlarini har doim xotirlab kelayotganliklarini eskartib, 15 sentabrning Azerbaycan xalqi uchun nihoyat muhim bir kun ekanligini, chunki bu kunda Bakuning ozod qilinib, davlatning poytaxti e'lon qilinganligini ta'kidlab, bugungi kunda Azerbaycan Turkiya qarindoshligi va do'stligi butkul dunyoga ulgudir. Azerbaycan har doim qarindosh davlat Turkiyaning yonida. Azerbaycan Turkiya strategik ittifoqdoshlik va hamrohlik munosabati rayonda tinchlik va bexatarlikning ishga oshirilishi, hamkorlikning yanada kuchaytirilishiga to'p qo'shayotgan muhim omildir degan. Bakuni ozod qilish ko'rishi jarayonida Kavkaz Islom armiyasining 1130 askari shahid bo'lgan edi. Egilishcha Azerbaycanning Baku, Shaki, Shamahi, Qobuston qatorliq ko'plab rayonlarda Kavkaz Islom armiyasi askarlari dafn qilingan 14 turk shahidgohligi bor ekan. Sharqiy Turkistondagi Sayram ko'li Tangriteg'ining g'arbiy shimoliga, Bo'rtala shahrining g'arbiy janubiga joylashgan bo'lib, ko'lning to'rt atrofini tog'lar o'rab turdi. Ko'lning shimoliy qirg'iqi bir oz tik, qolgan uch tarafining yon to'liqi bir qadar tekshi. Atrofdagi 26 tog' bo'liqi va fasl xarakterlik 20 nech ko'l eqini Sayram ko'liga qo'yildi. Sayram ko'lining yuzi dengiz yuzidan 2072 metr egiz. Suv yuzi ko'lami 458 kvadrat kilometr. Eng cho'nqir yeri 90,5 metr. Ko'lning shakli tuxumga o'xshaydi. Uning sharqdan g'arbga uzunligi 29,5 kilometr. Janubdan shimolga kengligi 23,4 kilometr. Umumiy aylanmasi 86,5 kilometr keladi. Yerli xalqlarning aytishicha, ko'lni ot bilan aylanib mengishga to'g'ri kelsa, 2 kun vaqt ketadi ekan. Sayram ko'li egiz tog'liqqa joylashgan mashhur Bug'da ko'lidan egiz bo'lib, Sharq Turkiston bo'yicha dengiz yuzidan egizligi eng yuqori ko'l hisoblanadi. Sayram ko'lining bo'yi qadimdan tortib karvonlarning Tangriteg'ining shimolidagi Ipak yo'lidan Ili vodiysiga kirib chiqishida. Sharqda Xitoyning Chang'an, Luyanlarga, g'arbda Persiya, Rumlarga berishida besib o'tadigan yo'li bo'lib kelgan. Necha ming yillardan beri bu yerdan o'tgan adiblar, sarkardalar, sayohatchilar Sayram ko'li haqida nurg'un xotirlarni qoldirgan. Musha asrning boshlarida o'tgan o't yurak vatanparvar shoir Tevfik Mamtili Apandi To'xtaji 1920-yili dadisi bilan billa Bo'rtala, G'o'lja, Cho'chak qatorliq joylarga bag'inida Sayram ko'li nomli she'rni yozgan. Sayram ko'li, o'zing kichik, darding to'la. Davol qo'ysan, sohillardan tashalmaysan. Atrofingni qorishib olgan egiz tog'lar. Umtulasan, davollardan ashalmaysan. Xabarlarimizni ko'rganingizga rahmat. Ko'rishguncha omon bo'linglar. Xayr xo'sh. Allohga emanet.